Lekin Novosga gap yo'q ekan, Sanjon. Zo'r ekan Novos. Bo'ylari 1.18. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar hamda Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani o'sha arzonchilar, optimchilar mahallasi Pichoyga keldik. Pichoy qishlog'damiz. İslomjonlarda xonadondamiz. İslomjon, qolmagandi. Salomatmang. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? İslomjon, birinchi marta siz bilan syomka qilyapmiz, xudo xolasa. Endi siz tajribangiz ko'p yillar mana mol sohasida. Kak mutaxassis ham bo'lasiz-da. Birinchi marta syomka qilyapmiz. İltimosimizga yo'q demagancha hozir sizga rahmat. İslomjon, bularda bo'lmasa chiroyli qilib, metrlab, nima qilib, ha? Bulçap, keyin narxlarini chiroyli qilib bersangiz, xudo xolasa egasiga sotamiz, ha? Bu qanaqa nimasi? Zot qanaqa bu nima? Olamiz, mesniy mol. O'zimiz mesniy mollar, ha? Baqvat mollar. Ikkita kuragi bor. Aha. Ikkita kuragi bormi? Ikkita kuragi bor, baqiyadan rosa. Voley, Muhammadjon atalasi yedigan bo'lsa, bu o'pishim bura. Kelar ajrayapti, aka. Qaning. Rosa baqiyadan xonasi kelgan. Ikkita kurag yorg'on. Mol qaram qolmaganmi? O'ta zo'ri. Suyalar katta. 300 dan tepada keladi mana. Hozir shu holatda 300 dan tepa? 300 dan tepada keladi, 320 metrga keladi. Qani? Yelkalar ajrayapti mana, rosa baqiyadan xonasi kelgan. Ha, o'zima. Toza mol ekan, ha? Ha, o'ta chiroyli. Chetdi mollar, ha? Biz ham shida adam bad olib yuramiz. Yaxshi mol olamiz biz ham aka. Mahalladan yig'ishtirasiz, siz? Xolasin. Yaxshi bilan olamiz. Qani Islomjon bo'lmasa bir ko'rakchi naqasini bo'ylarini. Nechta ekan buni bo'ylari endi? Obunachilarimiz, xudo xolasa mana chiroyli qilib metrlab o'lchab beramiz. Qani, ko'rakchi. Menga qarating-chi. 1.18 ekan. 1 metri 18 santimetr ekan. Oldingi egasi yemlab turgan bo'lganmi yo bu dala molmi ekan? Bu terti bilan turgan bu. Egasi o'tdi, yedala baqqan bo'ldi bu. Yem ko'rmagan. Yem ko'rmagan. Yem ko'rmagan, yemni yesa bo'ldi. Mol kuniga o'zgaradi. Islomjon, iloji bo'lsa bitta shunday aylantiring-chi, ko'raysiz-chi. İshonarli, yebishiga javob ha, xudo xolasa. Bir hafta turib beramiz, aka. Eng nimasi? Dastavkamiz bormi? Dastavka qilib beramiz, aka. Dastavka qilib beramiz. Shu vodiyga nima qilib beraveramiz? Vodiyga, tekin ash etgan vodiyga. Vo. A, endi siz o'shaga ishodingiz endi ko'rinyapti, nima bo'ldi, mana. Islomjon, sizdan iltimos, birinchi marta chiqaryapmiz-da, yaqinlashtirib, aka, shuncha bo'lsa menga qoplaveradi deb, yaqinlashtirib, nahaytingchi. 12 million? 12 million yopishtiring. 12 million so'm, ha? Ha, 12 million yopishtiring. Sizga nima qilaman? Puliga arziydigan ovoq olsagan ekan. Islomjon, men nima qilmadim bir. 11 larga bo'ladimi? Jam 10 deb vijdonim 11 ga to'g'ri kelmay qoladi, aka. To'g'ri kelmaydi-da? Xo'p, siz yaqinlashtir aytyapsiz-da? Yopishtiray deyapman, aka. Siz yopishtiray deganingiz yopishdi. Men bozordan shuna savdo qilaman, aka. Az yine o tabi hayra ge, obuna işlemimiz ge. Birincisi bonus olsun çıkanı. Peki, Novos ge, gap yok ge en son zaman. Zor ge en Novos. Boyları, bro, 18. Hani aynen gürkü zinç aşın akıllı. Bu bakvat roşu geliyor mu Novos ha? Bakvat, oğlan, yok, ondan da ayaklarım ötek ettim. Suya kette de, ha? Ha, suya kette. Yemni ko'taraveradi, ha? Bunga yaqin bog' go'shtni qo'yadi. İkkita kuragi bor. İkkita kuragi, ikkita yorg'on. Demek yemlashga rasa olyapti. Rasaligi xonasi ekanda bu. Kurag bor, Alloh taolo yaki beryaptimda, to'lov zakaz qilaveradi. Ha, ha, ha. Alloh yaki beraman. Gap yo'q. Bo'ldi, Islomjon. Qani baylayuvchi keyingisiga o'taveramiz. Yo, buni oxirgi narxi qancha endi? Oxir bo'ladigan narxi. Birinchi, bular narxini deganingizga 12 ham demoqchi edim sizga. Yo, o'zi arzon. 13 million deyman shuni. Arzon aytganingiz uchun rahmat sizga. U har kim sizlar ko'rishamiz. Deganimizga endi men 12 beraman dedim-da, o'zi pastga beraman. Har kim Ilhom akamlar kelaman, yon qo'shnisiz. Islomjon, umri yangi bo'ladimi? Yo, aka, umri yangi tushmaydi. Zo'na aytdim lekin umri yangi. Umri yangi qo'shib berasiz aka. Nechi pul eting bo'pti? Ya 12 turib olmaydi-da sizdan. Aka, 100 ming beraman aka. 100 ming. Qarang. Bir tane çıkıp gelip, dastavkamız var ha? Dastavka var, vadi böyle bir var aka. 200 milyon koşu koydum, bu ise juda xursand bo'ladi. Koşu veren aka. Ya ya ya, zor rahat koydum. Doğru kim bitti aka. Karayın,
barakani nima bilan qilar? Haydor bilan qilar. Telefon kelishib qolsinlar. 11 ming tizga juda chiroyli bo'ldi. Bo'pti, sizning pochangga bitta bo'lasiz. Pochimga Islomjon. Gap yo'q, Alloh rozi bo'lsin. Obunachilarimiz telefon qorasa, bog'lamni yaxshilab ko'raman bola ekan. Sizni ko'zingiz bilan ko'rsin bo'ldi. Telefonda ko'rganimni hali baba. O'zingiz mana shu gapingizni birinchi marta aytdingiz. U meni ko'zimga ishonsa odam. Yaxshi. Ko'zingiz bilan ko'rsa olmasin bo'ldi. Bizga ishonmasa kelib ko'rsin bo'ldi. Keling. Mol arziydi lekin. Mol arziydi-da? Yashang. Bizga maqtadi odam boragan. Islomjon kengilarni ko'raychi, buni sal tutib turasan endi. Buni zot qanaqa buni? Abrikol bilmasdi-da. Abrikolga smishin nima ekan? Ana, yubli chatishib ketgan-a? Enasi abrikol, otasi nima? Ha. Katta bo'lmoqda. Bu shunaqa nimalar ko'payib ketdi-da, urug'lantirish boshlandi-da endi. Katta bo'lib ketdi-da, buzuvcha hali bu. Hali buzuv. Buzuvcha. Qani, suvlar ham baqot ekan ekan. Katta katta bo'ldi. A buni ham bir o'lchaychi, naqasini ko'raychi. Metrini. Ha, mana shuni bitta surib qo'yasiz endi. Ola suv siyapti-da bizni. Qani menga qarating. Ha, 120. Qani? 120. Yo'q, shu zo'r ko'ra. Bu mollarni yaxshi ko'rgan tarafim o'ta yuvoshda bular. Qarang, qovshani turishini qarang. Endi bechargansiz baqa. Ha, bitta ko'raylik bir. Bu ham shu yemaymagan, ha, hali? Yemaymagan, bu ham dalani olib bu ham. Dalani olib. O'zi ko'nib turibdi. Bitta boyakadan oldimda buni. Ha, ha, ha. Qarang, yaxshi baqadi kim. Ha, bu bug'dasi ham kattaroq ekan. Ani? Ey gap yo'q. Ol vaqtashmaysiz, umidagi yorvarar mol bo'lishdi lekin. Qani? Ha, hali yemaymagan ekan, rasa boqilgan ekan umunashlarimiz. Sanjo narx qancha buni? Narxini? Ayting. 13 beraman. 13. Ashi narxda ketdi, birinchi narxida. Zo'r bo'lardi, ikkitani bir xil bo'lardi narxi. Men hali uzoqdan olib ketmadim-da, 11 yetdi, nima deysiz? Bo'yi 1.20 ekan. Unga qaraganda govdayroq ekan bu. Agar sizni ko'zingiz bilan agar shimoldi sizga ishonib olsang, bozorda 1.5ga olamaydi. 1.5 dering sizga. 1.5. Yo, yaxshi mol baqvat ekan. Qancha o'tib bering Islomjon? O'ng'irtirdim. Sizga bo'lsa shunday berdim. Rahmat, yaxshi etyapsiz axir. Qani bu tarafni ham ko'raychi? Yurg'izingchi. Yaxshi mol, yaxshi mol hamisha bo'lyapti. Islomjon yaxshi ekan, keng. Qo'lni beringchi. Men nima, 12 etdim. Yo, narxga to'g'ri kelmaydi ekan. Zo'r narx bo'ladi, 12 bo'lganda. 11 ming aytdingiz emas, 12 ming aytyapman Islomjon. Qancha qo'shib beraman? Yo'q, yo'q, yo'q. Dastlabkasi bilan berasizmi? Qancha qo'shib beraman? Yo'q, hozir rasmiy musofirdan kelganlar mol olyapman deyapti-da, ushlarga tavsiya qilgan bo'lardim. Rosa. Musofirlar uchun bo'lsa. Bo'ladimi? Yashang, aka. O'zingiz ham musofir bo'lgan. Yashang. Mana obunachilarni tavsiya qilaman. Qandaydir bu bor-ku bu. Kengroq ekan, gazi ham uzun ekan, Islomjon, qarang. Ye, yashang. Ha, buni agar to'ldirib olsam, ha, nima qilib, ha? Yemlab. Ketib ketar bu. Qani baylovingchi bo'lsa. O'zi tanlab olar ekansiz-da, Islomjon, namozlarda, ha? Bitta-bitta bo'lib, ha? Yana sapa qachon chiqaramiz yumkani keyin? Xolosa chiqaramiz yana. Alaykum, 20 ta mol nima qilganingizda vaqt bo'lmadi-da. O'shanda rasa hali zo'rlar kelgan ekan, ha? Sotilib ketyapti, aka, ketyapti mollar. Ha. Ular kichkina edi lekin, ha? Ular katta ekan. Kichkina mol ekan, 20 ta bor edi shunda. Qani? Qanaqa bu? To'rson degani bu. Oq bosh ekan, ha? Oq bosh, ha. Qani o'lchaychi buni? Biz metrimiz gapiradi-da. 1.20 ko'ryapman. 1.20 dan oshiq. Qani? Ha, oshiq ekan. Qani boshqa qo'yinchi? Qo'limga olib kelinchi, qo'limga. 22, 23 deyapti. 22 rozimisiz? 1.22. Roziman, aka. Bo'laveradi. Qani bo'lsa sekin olib chiqingchi. Opto ketib qolmasin. Senga qo'laylik.
Lekin mollarni yaxshi olibsiz, tanlab-tanlab mana. Qani? Ha, bu ham katta mol ekan, ha. Hozir o'ylashimcha islomda uchalasi bir xil turishi. Yo'q, bir xil. Ha? Lekin prosa bu novcha ekan. Hammasi novcha ekan, ha bu. Islomjon bo'lmasa gapiring buni pulini. Lekin novvosni maqtash kerak yo'q ekan, o'zim o'zini o'zi maqtayapti mol bori. Turib shuna qaylar, obunachilarimiz. Bro 22, bro 23 chiqyapti bo'ylari ham. Eting, eng novchasi shu ekan ichida. Aka, men narx aytmayman aka, ash avrikon narxini beraveraman sizga. Lekin 12 bilan buni ham beraveraman shu narxini. Tor sotilmaylikmi? Tor sotilish kerak. Oxiri shumidi? Ha, aka, musofir aytib deganingizni beraveryapman aka. 12 ga obunachilarimiz bemalol arziydigan novvos. Mana oldilari ham rosa aka. O'sha ko'p bir tar bo'lgani uchun beraveraman aka. Ikkon olganman. Aka, ikkalasini bitta qilib o'qidigan bo'lsa Yekan bitta parlayapman. Bu ko'rasizmi aka mana? Zo'r bo'lardi-da qani. Bitta ko'ring, nima qilaychi? Qani Islomjon, endi parlayin deganimki, qani? De, farqini solishtiraychi. Bitta ko'rib olsinchi. Endi har doriga yaxshida, hamma joydan syomka qilganim. Yaxshi. Zo'r. Molim bormi desa Molim bo'lmasa bor degan ekanda. Ha, qadar ham olib kelgan ekan buni lekin. Mana ko'yan lidirmoqlar buni. 12 dan 24 bo'lyapti. 24 bo'lsa berdim aka. Lekin xayriga o'tib berasiz uyni suribman, Islomjon. Telefon qilsa xayriga o'tib berasiz. Ha, bo'ldi aka, o'tib beraman. Ko'p emas, ozgina aka. O'tib beraman. Bo'ldi aka. Unchim bu? 4-chisi bu. Yo'q, o'zimiz jaydalardanmi? O'zimiz jaydan Alloh bilasizlarmi? Ya, baquvvat ishlar zo'r. Tushlimonglar. Hali eng xura degan shumi endi? Xurasizmi? Bitta ko'rsatingchi. Aylan, to'xtang, bitta o'lchab olaylik, o'lchab olaylik. Bularnikini ham yeb qo'yapti mana shu. Bu ham. Hali qolganini. Bu ham o'lchab ekan, ha? Qani? 18 mi, 9 mi? 18 bo'lmaydi, men rozimisiz? Rozimi. Lekin bulardan naqasi yo'q. Ozgina. Ozgina farqi bor aka. Ozgina. Ko'p emas. Ichimsa yo'ldan beraveraman aka. Vo, eshitib qoldim gapingizni. Nima qilaveramiz? Yo'ldan beraveraman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qani? Qanaqa endi aylantiringchi, Islomjon, bir ko'raychi, bir arzon degan molingizda. Qani? Xo'p. Obunachilarimiz bo'yi 1.18 chiqyapti, yishi o'ta xora deyapti. Bulardan qolgan atxutini ham yeb qo'yapti, deyapti. O'zi yegan mol yaxshida baribir. Yetkalar, hozir yetkalar to'g'ri. O'tdiga tertga shuna yegan mol. Har yem ko'rgan. Yem ko'rmagan, ha? Bu aylantiringchi, salqin o'tib qoldingiz. Ha, buzuq ekan, hala bu. Buzuqcha, buzuqcha. Xo'p. Islomjon, nechta bildingiz buni? 11 aka. Kami bor aka. 10 million so'mmi? Qani? Yaxshi, yaxshi etdingiz narx. Bu novcha. U ham demadi aka, 11 aka kami bor aka. Islomjon, yana boshqatdan ayting. Arzon deb qo'ydingiz-da. Endi biz erkalaymiz biz ham endi. Ayting. 9.5 bering. 9.5. 9.5 bering. 9dan o'tib bering aka. Keng bo'ldi bering. O'tib beraman. 9dan ozgina o'tib bering. O'tib beraman aka. Mana to'g'ri kelmay qoladi. 200 ming so'rayapman. 9 ming. 9 milliondan. 93 beraman aka sizga aka. Zo'rni aytdim men. 93 beraman sizga aka. Qarang, bitta aylantiringchi. Men endi ham mas'uliyat borda. Men 10 million deyoraman. Nu lekin buni mas'uliyati bor. Molingiz xora ekan. Aka, molni ko'rsa 9 ga va 9.5 o'zim olaman deydi aka. Men sizni demak xotinga ketdim aka. Ha, men kelib ko'ribman, nima qilsa. 9.5 o'zim olaveraman deydi aka. Yashang. Ayrildim o. Islomjon, 9 ga olamisiz? Men uy suribman. O'zi arzon degan uchun 9 so'rayapman. Mayli aka, siz yashang aka. Lekin xayriga o'tib berasiz-da baraka qilib qo'yasiz. Har doim bilan. Ozgina, ko'p emas aka. O'tib beraman aka, o'tib beramiz. Bo'ldi, Islomjon, bayli o'ring. Xo'p, obunachilarimiz mana 4 ta rosa ishtaharlar, zo'r novvoslar Islomjonga sotiladi, xudo xolasa. Bir-biridan go'zal, xora. Islomjon, xudo xolasa davomiy bo'ladi-a? Xudo xolasa davomiy bo'lar ekan.
Mabodo bu partiya ulgurmasa, keyingisiga davlatga beramiz. Islomjon, lekin mollar sifat ekan, gap yo'q. O'zi yaxshi mol olamiz ekan. Biz nima mol olishdan nima bilar ekan. Shuna chiroyli mol olamiz ekan. Loj borcha ekan, arzonroq chiqarish harakat qilamiz ekan. Xaridorga yoqadigan mollar olibmi? Qo'ydan qilib beramiz ekan. 10 ta olmasak ham 5 tani terib yurarkansiz-da. 5 ta 6 ta olamiz. Donalab chiroyli qilib. Chiroyli mol olamiz. Ya'ni hamma yilni mol olmaydi. Yo'q, o'zi ko'rinib turibdi-ku. Aqlanqadan kelgani ular. Xaridor ham qotgandan ham qiynalmasin, ha? Bittadan o'zini sotadigan mollar. Yashang. Molim bormiz, ha, bizdan bo'ladi. O'zim men sizga 2 marta 3 marta aytdim, Islomjon, ovozlar chiqaray desam. Kelyapti, sotib yuboryapti bizga. O'zim mana obunachilarim shaxsan aytaman, syomka qilay deb shu bolaga o'zim aytdim. Kelyapti, sotib yuboryapti, sarbalar uyda. Ko'ryapsiz, Ilhom akamlarga. Kuniga ketamiz u. Ha, shu. Mana bugun kelyapti, bir chiqaray dedim-da sizga. Yashang. Xudo xolasa, olib kelib tursangiz, ko'proq chiqarib turamiz. Nima deysiz? Yashang. Rahmat sizga, Islomjon. Xudo xolasa, chiroyli qilib dastavkalar qilib bersangiz, xursand bo'lamiz. Barakasini bersin. Bu.